Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kvartet jamoas kanalida tomosha qilib turgan hurmatli tomoshabin do'stlar va qadrli obunachilarimiz. Yana bir bor sizlar bilan uyga tashrif loyihasi bo'yicha adashmasam bir 480-chi yoki 490-chi sonida xullas ko'rishtiribmiz va bugun biz Andijon viloyati Marhamat tumani Kommunal ko'chasiga tashrif buyurdik. Boisi bugun Naymixon ayamizning tavallud ayyomlari bizga musofirdan turib o'zimizni yaqin qadrdon akamiz, Jahongir akamiz murojaat qilganlar. Hozir kirib, onajonimizni tabriklab, mana shu ajoyib sovg'alarni berib qolaversa Jahongir akamni jaj qizlariga mana shu sovg'ani topshirib chiqamiz. Agarda siz ham uyga tashrif loyihasi bo'yicha murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bugungi tashrifimiz o'zgacha bo'ladi. Yana bitta nimaga o'zgacha bo'lishini hozir video davomida o'zingizlar ko'rib olasizlar. Like, podpisya, kommentariy esdan chiqmasin. Mening azizim iforim, ko'zimning nuri onam. Sen jonim dil furonim, ko'zimning nuri onam. Mening azizim iforim, ko'zimning nuri onam. Sen jonim dil furonim, ko'zimning nuri onam. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa da hech kimlardan kam qilmagan ko'zimning nuri onam. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa da ko'zimning nuri onam. Onajongina, onam, onajongina, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ayajon, tug'ilgan kunlaringizdan tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin, farzandlaringiz baxtiga, nabiralaringiz baxtiga doim sog'-salomat bo'ling. Endi sezib turibsiz biz kimi nomidan kelganimizni. Jahongir akami, qadrdon akamiz bo'ladi. Jahongir akami nomidan keldik. O'zlari mana safarda bo'lib qoldi. Ularni nomidan qolaversa, jamiki farzandlaringizning nomidan mana shu jannat tomonidan gullarni qabul qilib olasiz. O'zingizning qizingizning qo'lida tayyorlangan gullar. Qarsinglar. Va mana shu Qur'on kitob naburlarini ham onajon sizga topshiriq qilamiz. Ilon xudo xohlasa shularni haqiqiysiga borib, xojona, xojoti bo'lib yurishlar nasibsin. Rahmat, qarsaklar. Endi mana bizni hozir farzandingiz ko'rib turibdi, xohlaversa ko'p yurtdoshlarimiz musofirdagilar ko'rib turibdi. Shu farzandingizga, musofirdagilarga, umuman yurtdoshlarimizga o'zingiz tilidagi niyatlaringizni, duolaringizni bemalol bildirib qo'yasiz, ko'rib xursand bo'lishadi. Marhamat ayajon. Xo'p bo'ladi. Hojonamizdan duolar, undan keyin sizdan ham ikki og'iz bir tilaklar eshitamiz. Qani onajon? Shu singlim ham tanijoni sog' bo'lsin. Xolam baxtiga sog' salomat bo'lsin. Qo'shgani bilan qo'sha qarisin. Farzandlarini rohatini ko'rsin. Jahongir o'g'limni ham topganiga baraka bersin. Safarlarda yurganlarni safarlarni bexatar qilsin. Hech kim beshga sog' salomat ko'p qatorda ishlab kelishi Alloh nasib qilsin. Seni farzandlarni rohatini ko'rsin. O'g'ildir qizdir farzandlarni rohatini ko'rsin. Hojona bo'lib, hoja ota bo'lib yurishlik Alloh nasib qilsin. Jahongir o'g'lim shu hojona qilaman, hoja ota qilaman deb ishlab yuribdi safarlar. Inshaalloh, xudo albatta. Alloh topganiga baraka bersin, katta hojilarga jo'natsin. Hojona hoja ota qilishlik Alloh nasib qilsin. Qizini ham oyday baxtlarni berib, baxti kamonini ko'rib yurishlik Alloh nasib qilsin qizini ham. Ilohi amin. Nevara chevaralarda ordi havasini ko'rib, to'rilarda yurishlik Alloh hamisha nasib qilsin. Alloh akbar, rahmat ayajon. Sizlarga tanijoninglar sog' bo'lsin, avri bersin, ishlaringiz rivojini bersin. Hamisha el yurti xizmatida charchamanglar, sog'-salomat bo'linglar. Omad tilaymiz. Rahmat, Alloh akbar, rahmat. Xudosi hojona hojota bo'lib kelganlarga ham shunday quvonchli kunlarda sherik bo'lib birgalikda turish nasib qilsin. Endi Jahongir akamning qizalog'i shu qizchami? Voqo, o'zingiz bilan teng ayiqcha olib keldik-da, dadajon berib yubordi. Men asal. Katta qiz bo'ling. Kelinchi, kelinchi asal. Mana hozir biz dada gapiradi. Mana dada ko'ryapti. Dadaga assalomu alaykum qiling. Ayting. Ayting, assalomu alaykum dada qiling. Mayli, hayajonlanyapti. O'zi Jahongir aka o'zingizga alohida hali imoda gaplashganlarda aytadi. Xo'p, rahmat. Davom etamiz. Endi onajon, o'zingizga ham bir ikki og'iz duolaringiz, niyatlaringiz bo'lsa, bemalol bildirib qo'yishingiz mumkin. Jahongir aka xursand bo'ladi. Mayli. Ilohim, yurtimiz tinch bo'lsin. Safardagilarni
işler yürüşüp olmadığını bilsin. Şular qatorda oğlum ham olmadığını bilsin. Nima ki niyat qilgan bo'lsa niyati yetsin. Hammamiz sog' bo'laylik, xonadonimizdan tinch bo'lsin. Bolalarim baxtli, saodatli bo'lsin. İnşallah. Ne o'g'il qizlar, nevaralar bersin. Sizlar ham sog' bo'linglar. Xonadonimizga xush kelibsizlar. Rahmat. Alloh akbar. Rahmat. Ayshon aytganingiz kelsin. Endi esa qizlardan ham bu yerdagi mana bola nevaralarmi bular endi? Nevaralar, jiyanlar. Ulardan ham bir tabriklar bormi tabrikladingiz? Tabriklaysizlarmi? Tabriklaysiz. Qani qizlardan ikki og'iz sizlarga eshitamiz. Rahmat. Onajonim doim baxtimizga sog' salomat bo'lsin. Hojona, hojotalar bo'lishsin. Yaxshi kunlaringizda yonimda tursin, umr uzun bo'lsin. Rahmat, rahmat. Aytganinglar kelsin. Rahmat, sog' bo'linglar. Qani bu tarafdan bolachalardan? Qani. Rahmat. Qani. Baxting o'tsin, ilohim. Rahmat, inshaalloh aytganingiz kelsin. Rahmat. Rahmat. Ani meni qizim uchun kelinchi. Qani asalim boring. Meni jonim, meni boring. Meni sizni beringlar. Xo'p, bu yoshlarni qani sizlar bor, sher bo'lsa, sher bilan deganlar sher. Qani? Qani sizlar? Sher bilasizmi? Bo'l, keling polvon ayting. Ismingiz nima? Nozimjon. Nozimjon, qani qana sher aytib berasiz? Vatan haqida. Xohlaganingizni aytavering. Qonga kirgan bilan o'zbek tili qonga kirdi. Vatan meni onamsan, issiq quchog'ing olamda yagonamsan, aziz tuprog'ing. Aziz tuprog'ing. Malades, bo'laman, bo'laman. Bolalarga bo'laman. Asosiysi, asosiy harakat bor, shunaqa chiqdi hayajonimiz. Qani ismingiz nima? Aminaxon. Aminaxon, qani she'rat berasizmi, bo'jon tabriklaysiz. Vatan meni onamsan, issiq quchog'ing olamga yagonasan, aziz tuprog'ing, kelajagim buyukdir, yashna doimo, vatanim seni bugun tanidi dunyo. Voy mana bu sana tasdiqlikka sher, buni ayta olmadim, men ayta berdim. Rahmat asan. Bojon tabriklab qo'ying, tabriklayman. Bojon tabriklayman deb qo'y. Ayt. Ha, mayli, hayajonlanma. Yo, borib tabriklayman. Borib tabriklayman. Kel, atim qo'yligim qizim, hayajon. Sen aybizga bilasan ana sherni tur. Bitta sher buvajon tabriklayman-da, ketchi meni. Mayli, hayajonlanyapman. Davom etamiz. Endi esa onajon yana bir tabrigimiz bor. Ushbu tabrikni mana shu jamiki farzandlaringiz nomidan ushbu qo'shiqni tabrik sifatida qabul qilasiz, marhamat. Yo'q, sizning borligingiz unut. Yo'llarimga zo'rligingiz unut. Umidlar kesilgan bu dunyoda yolg'iz umidvordigingiz umidlar kesilgan bu dunyoda yolg'iz umidvordigingiz g'animatim omonatim onajon g'animatim omonatim onajon g'animatim omonatim onajon Asla topdim, valikim dost topmadim Ah küngüli bir kara göz topmadim Şamallarga savurdim gül sözlerini Lekin sizge bir şirin söz topmadim Şamallarga savurdim gül sözlerini Lekin sizge bir şirin söz topmadim G'animatim, omonatim, onajon G'animatim, omonatim, onajon G'animatim, omonatim, onajon Yo'qa farak, menga bag'ri tosh keldi Yaqinlarim g'animga yo'ldosh keldi Omad ketsa, hamma kuldi Lekin sizning ko'zingizga yosh keldi G'animatim, omonatim, onajon G'animatim, omonatim, onajon G'animatim, omonatim, onajon G'animatim, omonatim Ey rahmat. Ona
ajonlarimiz doimo vaqtimizga sog' salomat bo'lib, umrlari uzoq bo'lib, bu gapni doimo aytaman, aytishdan charchamayman. Bizga duogo'y bo'lib yurishlari nasib qilsin. Davom etamiz endi esa, xudo xolasa, mana har doimgidek bir esdalik uchun rasmlarga tushamiz, navbat qatta sessiyaga. Onajon yana bir bor tabriklaymiz. Sizlarga umringiz uzoq bo'lsin. Yuzlarga kiring, xudo xolasa. Yuzlarga kirganingizda ham shunaqa kelib tabriklash nasib bo'lsin. Tabriklaysizlar. Xudo xolasa, keyingi yil tug'ilgan kunlarda Jahongir aka bilan birgalikda nishonlash nasib bo'lsin. Endi ayjonimizga chiroyli duo qilib bersangiz. Ilohim, onajoningizlar sog' bo'lsin. Charchamanglar. Amin. El yurt xizmatida charchamanglar. Rahmat. Omadingizni bersin. Hamisha yigit qilim qo'llasin. Yo'llaringiz ochiq bo'lsin. Bechiqim beshkasinglar. Avri bo'lsin. Martabeyle bundan hem ziyade bulsun. El yurtta hizmetinde çerçemeyle. İlahi hamişe işiyle imkan bulsun. Rahmet eylesin. Sağolun. Xo'p, demak, mana Jahongir aka, xudo xolasa, keldik, onajonimizni tabrikladik, sovg'alarni berdik. O'ylaymizki, sizga juda yoqdi aka, xursandmiz. Agar siz xursand bo'lgan bo'lsangiz, kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Endi boshida biz YouTube'ga deb murojaat qilibmiz. Balki qo'yilar, balki qo'yilmas. Agar qo'yilmasa, Jahongir aka o'ziga murojaat qilyapmiz. Qo'yilsa, demak, YouTube'da hozir ko'pchiligimiz ko'rib turibdi. Xullas, kalom, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Jahongir akani ko'rayotganlar, oila a'zolari, o'zlaringizni doim ehtiyot qilinglar. Sog' salomat bo'linglar. Agar YouTube'ga qo'yilsa mabodo uyga tashrif loyihasi bo'yicha murojaat qilmoqchi bo'lganlar, ekrandagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Agar YouTube'ga qo'yilmasa, shunday kvartet jamoasi sizlarga YouTube'da chiqadi. Bemalol like, podpisa, kommentariyani bosaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Rahmat.